Oh, assalomu alaykum hammaga. O'rtoqlar, tak bitta takoy menga yoqmaydigan informatsiya. Yoqmayotgan bir informatsiya juda ko'p aylanyapti oxirgi payt. O'shani bir o'zim shaxsan javob berib qo'yib. Kuni kecha Adis Rajabov do'stim bilan qo'ygan videomdan keyin ham bu gap-so'zlar yanada gullab ketdi. Ya'ni kinoga chaqirishmayotgandik, takliflar bo'lmayotgandik, bir holat ko'pchilikda shunaqa bir taassurot paydo bo'layotgan ekan. Fursatdan foydalanib, Instagramdan foydalanib men aytib o'tmoqchimanki, takliflar yo'q emas, o'rtoqlar takliflar bor. Deyarli har 2-3 kunda qaysidir film yoki serial, asosan serialda ko'p takliflar bo'lyapti. Nosi tushmayotganimiz sababi bu o'zim, o'rtoqlar, o'zimni ko'nglimdagidek rol, o'zimni ko'nglimdagidek bir film yo'qligi bois tushmayapman. Hattoki mana ba'zi bir seriallarni o'zimni qarorim bilan tark etib ketgan paytlarim ham bo'ldi. Buni o'zingizlar guvoh bo'ldinglar. Agarda men hozirgi o'sha menga ko'p berilayotgan o'sha takliflarning orasidagi o'sha seriallarda tushadigan bo'lsam, to'g'risini aytaman, sizlar meni yomon ko'rib qolasizlar. Shuning uchun unaqa bir o'y xayollar bo'lsa xato o'ylayapsizlar, o'rtoqlar, hammasi joyida. Xudoga shukr, takliflar bor, lekin men kutgan takliflar emas. Shuning uchun kinoga chaqirishmayotganiga unaqa duatdi, unaqa qilmayotganiga unaqa quvvatdilar emas, o'rtoqlar, hammasi joyida, xudoga shukr. Yo, agarda mabodo mana asabimga deyman deb o'ylayotgan bo'lsanglar, unda sal qiyinroq, o'rtoqlar, bu ishni uddalashinglar. Shuning uchun hammaga men avvalo sog'lik, sihat, salomatlik tilayman, ko'nglingizga ofiyat, ilohim har doim xotirjam yuringlar, hammaga rahmat.